Kelibon jumla jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana. Assalomu alaykum, hurmatli hamqishloqlar, hamyurtlar, muhtarama onaxonlar, otaxonlar, aziz birodarlar, aka singillar, o'g'lonlar va qizaloqlar. Bugun yurtimizda fasllar kelinchagi bo'lgan Navro'zi olam tashrif buyurdi. Yakkabog' tumanining Sovbuloq mahalla fuqaroning Sovbuloq qishlog'ining markaziy o'yingohida bugun katta tantana, katta Navro'z bayrami shukuh surmoqda. Bugun mana Jamol studiyasi boshchiligidagi bir guruh fuqarolarimiz, GBC studiyasi mana ko'rib turibsiz, sahna bezaklari bilan stadionga tashrif buyurgan. Ularning xolisona xizmatlariga baho beramiz. Bu nafaqat qishlog'imizda, balki tuman miqyosida mana shunday joylarga olib borilyapti. Avvalambor Jamol boshchiligidagi guruhga, TV studiyasiga kattalik rahmatimizni aytamiz hamda bu yilgi Navro'zimiz 1989-yilda tug'ilgan o'g'lonlarimiz, yigitlar hisobidan bo'lyapti. Shularni barchasiga, qolaversa ota onalarga rahmat deymiz. Shuning bilan birgalikda mana qarab turibsiz, GBC studiyasi hali tuman miqyosida bunaqa darajada olib borilgani yo'q. Mana bugun bizning Sohibqiron jamoa xo'jaligining markaziy o'yingohiga tashrif buyurdi. Mana shu yerda ko'rinyapti. Qolaversa hozir mana bir soatlardan keyin bu yerga juda ko'plab san'atkorlarimiz respublika miqyosida tashrif buyuradi. Alijon ukamiz boshchiligida bir guruh san'atkorlar, Zarina singlimiz, qolaversa tumanimizning barcha san'atkorlari bugun mana shu Sovbuloqda mehmonda hamda xizmatda. Hammalaringizni bugungi bayram bilan yana bir bora tabriklaymiz. GBCning ishiga omad, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Yaxshi kunlarda, to'ylarda, Navro'zlarda uchrashaylik. Qaynar sumalak, qaynar sumalak, varrak uchar to'yu tomosha. Dillar quvonib, dillar quvonib, shodlana shodlana parvozlanajakdir. Qaynar sumalak, qaynar sumalak, varrak uchar to'yu tomosha. Dillar quvonib, dillar quvonib, shodlana shodlana parvozlanajakdir. Navruz kelibon jumla jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana yozlanajakdir.